Lev Tolstoy shunday deb yozadi. Uy bekasi xizmatkorlarini juda barvaqt birinchi xoroz qichqirganda yoq yo'qotar edi. Nihoyat bu ish xizmatkorlarning joniga tegdi. Xizmatkorlar bekalari barvaqt yo'qotmasligi uchun xorozni so'yishga qaror qilishdi. Ular xorozni so'yishdi, ammo endi ishlari oldigidan ham og'ir bo'lib qoldi. Endi uy bekasi ularni uxlab qolmasliklari uchun oldigidan ham barvaqt yo'qota boshladi. Buni donolar shunday izohlaydilar. Inson o'zi shunaqa, xalqaning eng zaif joyini topib malomat qiladi. Aslida xorozda hech qanday ayb yo'q edi. Xizmatkor ayollar bekalarga qarshi chiqa olishmas edi xolos. Shuning uchun xorozga hujum qilib qo'ya qolishdi. Qancha-qancha budilniklar ishga bormoqchi bo'lgan sohiblarini uyg'otaman deb sinishgan. Necha martalab qaror chiqargani emas, qaror ijrosida bevosita mas'ul bo'lgan kishini malomat qilamiz. Xizmatkor ayollarning to'g'ridan-to'g'ri bekalarga murojaat qilmaganlari albatta yomon ish bo'lgan. Sen ham hayotingni qiyinlashtirgan kishiga yuzlan. G'azabingni boshqalarga sochma.